Bu safar man chiqdim, jangga boshqacha urishadi bu safar. Kallasini sug'urib oladi. Серьезно? Sen Tailandga olib ketaman deb va'da berib deb so'rab yuribdi-da. Men aytganman, unaqa narsa yo'q deb. Ko'chada ko'p odamga aytib qo'yaman, lekin ko'p odamlar shunaqa o'ylaydi. Lekin unaqa emas, просто ishlarim ko'p edi, boshqa narsa tufayli akaga aloqaga muncha chiqolmadim. Agar bo'lmasam telefon qilib, qachon Tailand ketamiz deb har kun telefon qilib turardi orasida. Odam Tailandga zal ochaman degan. Zal ochanlar. Ochamiz, gapirdikmi, gapimizga javob beramiz. Qaysin tog'a, xohlasangiz ertaga biletingizni olib beraman. Qachon? Nasib qilsa aka. Man jangni o'tkazib bilan jangdan keyin. Jangdan keyinmi? 30 noyabr jangni o'tkazamiz. Bu safar man chiqdim, jangga boshqacha urishadi bu safar. Kallasini sug'urib oladi. Серьезно? Unisi yanada kuchli jang ko'rsatadi. Ochiqcha qilib aytadigan bo'lsam, o'tgan qala gapira olmadim. Bu qala chiqqan соперник i kuchli edi. Lekin amallab bo'lsa ham urdi. Men xursand bo'ldim. Aka, umuman tayyorga olgan. Qanday urishamiz biz? Oktagonga. Biz taktika shu. Ko'chaga qanday urishib desa? Ko'chada qanday ursa, shuni urishamiz. Qarab o'tirmaymiz, ha? O'tirish yo'q. Qaytish yo'q. Oxirigacha. Без правила, ha? Bosamiz. Bang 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 deb qo'yadi.